Bir qiz otasining oldiga kelib so'radi. Ota, men charchadim. Mening hayotim juda ham og'ir. Yo'limda qiyinchiliklar va azoblar ko'p. Bilasizmi, men to'lqinga qarshi suzishdan charchadim, ota. Nima qilay? Ayting, charchadim. Javob berish o'rniga otaxon 3 ta sirli idishni olovga qo'ydi. Idishlardan biriga sabzi, ikkinchisiga tuxum va oxirgisiga kofe donachalarini soldi va ularni qaynatdi. Nima o'zgardi? Deb qizdan so'radi. Sabzi va tuxum qaynadi, kofe esa ezildi, deb javob berdi qiz. Yo'q, yo'q qizim. Bu faqatgina narsalarning ustki o'zgarishlari. Yaxshilab qara. Qattiq sabzi suvda qaynab, yumshoq va eziluvchan bo'ldi. Suyuq va sinuvchan tuxum qattiq bo'lib pishdi. Tashqi tomondan esa ularning o'zgargani yo'q. Ular faqatgina qaynoq suv ta'sirida ichki tomondan o'zgarishdi. Odamlar ham xuddi shunday, tashqi tomondan kuchli bo'lib ko'ringanlar biron bir voqea tufayli sinishlari mumkin. Kuchsiz ko'ringanlari esa aksincha, qiyinchiliklar tufayli mard, jasur bo'lishlari ajab emas. Kofechi, deb so'radi qizi. Ana, bu eng asosiysi. Kofe donachalari esa ezilib, xushbo'y ichimlikka aylandi. Hech kimga o'xshamaydigan odamlar borki, ular qiyinchiliklar tufayli o'zgarishmaydi. Aksincha, ma'lum bir voqealarni o'zgartirib, o'zlariga va boshqalarga foyda keltirish uchun harakat qilishadi.